Rossiya, Amerika, Yevropadan quvilgan o'zbeklar Koreyadan ham badarg'a qilinmoqda. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Ushbu xabar boshqalarga ham yetib borishligi uchun video ostiga bir dona like bosing va kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Diqqat qiling, Janubiy Koreyada o'zbekistonlik noqonuniy ishchilar soni ko'paysa, mamlakat ishchi viza berishni to'xtatishi mumkin. Bu haqida 17-yanvar kuni Janubiy Koreyadagi O'zbekistonning favqulodda va muxtor elchisi Alisher Abdusalomov elchilar va tadbirkorlar o'rtasida o'tkazilgan ochiq muloqot davomida ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, 5000 nafar migrantni Koreyaga yuborish rejalashtirilgan bo'lsa-da, amalda yiliga taxminan 600 nafar fuqaro yuborilmoqda. Buning asosiy sababi ish beruvchilar o'zbekistonliklarni tanlamayotgani. Yuborilayotgan ishchilarimiz boshqa joyga nolegal bo'lib o'tib ketish holati juda ham ko'p. Hozirda Koreyadagi umumiy aholimizdan 9% nolegal hisoblanadi. Agar bu ko'rsatkich 10% ga yetsa, Koreya Adliya vazirligi tomonidan viza berish to'xtatiladi. Bu nafaqat ishchi vizaga, balki ta'lim sohasiga ham tegishli. Til kurslari yoki universitetlarga borayotgan yoshlarimiz o'qishidan ketib qolgan holda ishlash uchun nolegal statusga chiqib ketyapti. Buning ortidan koreyalik kompaniyalarda o'zbekistonlik ishchilarga nisbatan boshqacha fikr uyg'onmoqda, deydi Abdusalomov. Yig'ilishda Janubiy Koreyada hozirda 100 mingga yaqin o'zbekistonlik fuqaro yashayotgani qayd etildi. O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri o'rinbosari Jamshid Xo'jayev Alisher Abdusalomovga mehnat migratsiyasi tizimli va sifatli ravishda kengaytirish bo'yicha topshiriq berdi. Mas'ullar shartnoma asosida muayyan sohada ishlash uchun ketgan fuqarolarning boshqa sohalarga o'tib ketmasligi muhim ekanini alohida eslatib o'tdi.